Hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar, sizlar bilan men Frey Alex o'rtoqlar. Bugungi video roligimizga xush kelibsizlar. Bugungi qisqa video roligimizda biz o'z Discord serverimizni ochdik va bu yerga sizlar ham qo'shilishlaringni maslahat beramiz va so'rab qolamiz. Bu yerda biz biz bilan muloqot qilishlaring mumkin va bizni jamoa a'zoyimizga aylanishlaring mumkin. Bu yerda kirganinglardanoq bizni jamoa a'zoyimiz bo'lish uchun zaifga qoldirsalaring bo'ladi. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar, bu yerda link bor mana. Ya'ni jamoa a'zosi bo'lish, mana shu yerda shartlari bor. Shartlarini o'qib chiqib, sizlar mana shu link orqali bizni jamoa a'zoyimiz bo'lish uchun zaifga qoldirishinglar mumkin. Bu Discord serveriga qanday kiramiz degan javobni o'tamiz va YouTube'dagi Freenice kanaliga kiramiz. Bu yerdan sekin videolarni tushirib borganimizdan keyin mana bu yerda boylik sari bor. Ya'ni bizdagi filmlar, ya'ni Freenice chiqargan filmlar boylik sari 5 final qism. Mana shu videoga kirasizlar. Kirganda bu yerda kommentariyaga kirib, kommentariyaga kirganlaringda mana bu yerda Discord linki bor. Mana shu Discord link. Mana shuni ustiga bitta bosasizlar, bir bo'lganda sizlarni ya'ni Google orqali youtube.com dan keyin discord.com ga otib yuboradi. Hozir men internetdan o'tganlaringdanoq sizlarda mana shunday oyna paydo bo'ladi. Bundan chiqasizlar va yangilar uchun degan joyi bor mana bu yerda. Mana shu yangilar uchun degan joyga kirasizlar va mana bu yerdagi shartlarni o'qib chiqib, rol olish degan joy bor. Mana shu yerda bitta olsalaring unikalniy rol. Bu cho'ta boshqa rol bo'lib qopti. Lekin men sizlarda kirganlaringda yangi obunachi degan rol turadi. Mana shu rolni olasizlar va muloqot qilishlaring mumkin bu yerda biz bilan. So'zlashlaring mumkin. Qolgandan so'ng mana bu yerda jamoa a'zosi bo'lish zaifkasi. Mana shuni qoldirganlaringdan so'ng biz sizlarni zaifkalaringni ko'rib chiqib, mana bu yerda zaifka javobi bor. Mana shu yerda sizlarning zaifkalaringni tashlaymiz. O'tdilaring, o'tmadilaring, o'tganlaringdan so'ng biz sizlarni muloqot, ya'ni ovozli abzonga chaqiramiz. Ana shu abzonda siz biz bergan savollarga to'g'ri javob bersangiz, biz sizlarni o'z guruhimiz a'zosiga aylantiramiz. Kelinglar, qo'shilinglar va bizni o'z jamoa a'zoyimizga taklif qilamiz sizlarni. Hammaga xayr. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat.